Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Rustam. Hozir Janubiy Koreyadan sizlarga shu issiqxonani ko'rsatib, tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Kerakli masalalar. Shunday katta issiqxonani kecha salafanni hammayog'ini tugatganmiz. Yana qo'shimcha ishlari qolgan. Xudo xolasa mayda qo'shimcha ishlari bu tomonda yana boshqa issiqxonalarimiz bor bu binoda orqasida. Ularda yana salafanni yopib ta'mirlashga keldik. Ko'rib turganingizdek issiqxona juda ham zo'r. Ichida qulpinoylar. Mana bugun 25-oktyabr. Habib Nurmagomedov oxirgi bo'yini ham ko'rdi, hozir yo'lda kelyapti ko'rdik. Endi sportga qiziqqanlar uchun bu ham bitta esda qolarli sana bo'ldi. Afsuski o'zbekistonlik birinchi universitetda qatnashgan qizimiz mag'lubiyatga uchradi. Lekin shunga qaramasdan mana ko'rib turibsizlar issiqxona. Issiqxona ikki bo'limga bo'lingan. Mana bu tomonida 12 metrli bo'ladigan bo'lsa, bu tomoni ham 12 metrli. Bu tomoniga polniy qulpinoylar ekilgan. Mana gidroponika usulida tepalari ochiladi. Bir boshqa videomda ko'rsatib tushuntirib ketdim va bu yerda ko'chat uchun maxsus alohida issiqxonalar qilingan. Ikki qavatli bular. Juda ham zo'r o'ylangan. Ko'rayotgan bo'lsanglar relslari bilan atapleni isitish tizimasi hamma yo'q, uje ichida bor. Ko'rib turganingizlarda juda ham zo'r chiqqan. Bu Azve do'stimiz mana er tomonda sovuq maskalar bilan. Mana bu tomonda avtomat, elektronni hammasi elektronni boshqaradi. Ha bu tomonda bo'lsa suv berish usuli shu katta boklarda har xil dorilarni, suvlarni elektronni tarzda berib borishadi. Sizlarga hozircha qisqagina yetkazmoqchi bo'lgan katta issiqxonamizdan ma'lumotim shu edi.